أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Badr jangida qatnashgan sahobalardan men bugun zikr etadigan sahobaning nomi Hazrat Abu Ubayda ibn Jarrohdir. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarrohning ismi Amir ibn Abdullah edi. Otasining nomi Abdullah ibn Jarroh edi. Hazrat Abu Ubayda o'zining kunyasi bilan ko'proq mashhur bo'lgan. Hazrat Ubaydaga o'z buvasi Jarrohga nisbat beriladi. Onasining nomi esa Umayma bint G'anam edi. Hazrat Abu Ubayda Quraysh qabilasidan bo'lib, Banu Haris ibn Fihr sulolasidan edi. Hazrat Abu Ubaydaning ko'rinishi quyidagicha ifodalanadi. Uning bo'yi uzun, tanasi ozg'in, yuzi kam etli. Oldidagi ikki tishi Uhud g'azoti paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonoqlariga kirib ketgan dubulg'a halqasini chiqarayotganda singan edi. U zot raziyallohu ta'ala anhuning soqoli unchalik qalin emas bo'lib, uni hino bilan bo'yar edi. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh bir necha ayollarga uylangan, ammo faqat ikki ayolidan farzandlar ko'rgan. U zot raziyallohu ta'ala anhuning ikkita o'g'li bo'lgan. Birining nomi Yazid, ikkinchisiniki esa Umar edi. Hazrat Abu Ubayda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z hayotliklari chog'ida jannat bashorati xabar berilgan ashara mubashshara, ya'ni bashorat berilgan 10 ashobdan biri bo'lgan. Hazrat Abu Ubayda Qurayshliklar ichida eng ochiq yuzli, go'zal axloqli va hayolilardan sanalar edi. Hazrat Abu Ubayda Hazrat Abu Bakrning chorlovlari natijasida islomni qabul qilgan. O'shanda musulmonlar hanuz Arqam uyiga kirmagan edilar. Hazrat Abu Ubayda iymon keltirganlar orasida 9-kishi bo'lgan. Hazrat Anas radhiyallohu ta'ala anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam albatta har bir ummatning amini bordir. Mening ummatim amini Abu Ubayda ibn Jarrohdir deb marhamat qildilar. Sahih Buxoriy hamda Sahih Muslim rivoyatlariga ko'ra Yamandan kelgan kishilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, biz bilan bizga sunnatdan va islomdan ta'lim beradigan kishi yuborsangiz dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men albatta sizlar bilan birga haqqini ado etadigan amin kishini jo'nataman deb marhamat qilib Abu Ubaydaning qo'lidan ushlagan holda mana bu ushbu ummatning aminidir dedilar. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr, Umar, Abu Ubayda ibn Jarroh, Usayd ibn Huzayr
Sobit ibn Qays ibn Shimos, Muoz ibn Jabal va Muoz ibn Amr ibn Jumuh naqadar yaxshi insondirlar deb marhamat qildilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni olqishladilar. Bir marta Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o sahobalaridan birovni o'rinbosar etib tayinlaganlarida kimni tayinlardilar deb so'ralganda Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Abu Bakrni dedilar. Odamlar Hazrat Abu Bakrdan keyin kimni deb so'raganlarida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Hazrat Umarni deb javob qaytardilar. Odamlar yana Umardan keyin kimni tayinlardilar deya so'rasalar Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Abu Ubayda ibn Jarrohni deb javob qaytardilar. Bu rivoyat Sahih Muslimda qayd etilgan. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Abdullah ibn Shaqiq Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o sahobalaridan eng ko'p sevimliroq kim edi deb so'raganida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Hazrat Abu Bakr dedilar. U Hazrat Abu Bakrdan so'ng kim deb so'raganida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Hazrat Umar dedilar. Shunda u kishi Hazrat Umardan keyin kim deb so'raganida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh dedilar. U kishi yana Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhadan undan keyin kim deb so'raganida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha javob qaytarmay sukut saqladilar. Sirat Xotaman Nabiyyin asarida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib shunday deydilar. Hazrat Oyshaning nazarlarida Hazrat Abu Ubaydaning maqom martabasi shu qadar ulug' ediki, u zot radhiyallohu taala anhu Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu vafot etgach, Abu Ubayda tirik bo'lganida uning o'zi xalifa bo'lar edi derdilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu o'z vafot chog'larida agar Abu Ubayda ibn Jarroh tirik bo'lganida edi, o'shani xalifa qilar edim. Agar Rabbim mendan nega uni xalifa qilding deb so'rasa, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Abu Ubayda bu ummatning aminidir deganlarini eshitganim uchun uni xalifa qildim deb aytar edim dedilar. Hazrat Abu Ubayda iymon keltirganida otasi unga ko'p azob uqubatlar yetkazgan. U zot radhiyallohu taala anhu Habshistonga qilingan hijratda ham ishtirok etgan. Hazrat Abu Ubayda Madinaga hijrat qilib borganida uni ko'rib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari porlab ketdi. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu olg'alab u bilan quchoqlab ko'rishdilar. Hazrat Abu Ubayda Hazrat Kulsum ibn Hidamning uyida istiqomat qildi. Hazrat Abu Ubaydaning birodar tutuntirilishi to'g'risida turli rivoyatlar uchraydi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Ubaydani Hazrat Abu Huzayfa ozodlikka chiqargan, quli Hazrat Salim bilan birodar tutuntirganlar. Ba'zilar nazdida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Ubayda ibn Jarrohni Hazrat Sa'd ibn Muoz bilan birodar tutuntirdilar. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh Badr, Uhud va boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Badr g'azoti paytida Hazrat Abu Ubayda ibn Jarrohning yoshi 41 da edi. Badr g'azoti kuni Abu Ubayda ibn Jarroh musulmonlar tomonidan jang maydoniga tushdi. Uning otasi Abdullah kofirlar tomonidan jang maydoniga kelgan. Ota bola bir-biriga qarshi to'qnashganlarida ota jang maydonida o'z o'g'lini nishonga olishga harakat qildi. Ammo Hazrat Abu Ubayda qandaydir chap berish yo'li bilan undan qutulib qoldi. Ammo otasi uni qo'yib yubormagan. Otasi uni o'ldirishga harakat qilib turdi. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh ham otasini o'ldirishi mumkin edi. Biroq otasini o'ldirmaslikka va o'zini ham muhofaza qilishga harakat qilib turdi. Hazrat Abu Ubayda otam meni barabar o'ldirmoqchi deb bilib, undan tavhid g'olib chiqdi
va u o'z otasini o'ldirdi. Otasi Abu Ubayda ibn Jarroh qo'lidan qatl etildi. Ya'ni Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh o'z otasini o'ldirishga majbur bo'ldi. Uhud g'azoti kuni Abdullah ibn Qaymiya Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qattiqroq bir tosh otdi. Natijada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari jarohatlandi va u zot sallallohu alayhi vasallamning muborak tishlari ham sindi. Shunda u men Ibn Qaymiyaman deya nara tortdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z muborak yuzlaridagi qonni artib, Alloh taolo seni xor qilsin dedilar. Rivoyatchi shunday deydi. So'ngra shunday bo'ldiki, Alloh taolo unga bir tog' qo'yini yubordi. U uni muttasil shoxlari bilan suzib turdi, hattoki uni tilkapora qilib tashladi. Bu voqea to'g'risida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhadan rivoyat qilinadi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu deydilar: Uhud g'azoti kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlariga tosh otilganda u tosh shunaqa qattiq tegdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dubulg'alarining ikki halqasi sinib muborak yuzlariga qadalib qoldi. Shunda men yugurib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonga bordim. Qarasam bir kishi qushdek uchib, ya'ni juda tezlik bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomon kelayotgan edi. Shunda men duo qildim: Ey Alloh, bu kishi xursandchilik sababchisi bo'lsin. Yugurib ketayotgan kishi biz uchun ham, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun ham xursandchilik sababchisi bo'lsin. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga yetib borganlarimizda qarasak, u Abu Ubayda ibn Jarroh ekan. U mendan o'zib ketgan edi. U menga: Ey Abu Bakr, men sizga Alloh taolaning o'rtaga qo'yib aytamanki, menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yonoqlaridan dubulg'a halqalarini chiqarishga ruxsat bersangiz dedi. Hazrat Abu Bakr unga ruxsat berib qo'ydilar. Demak, Abu Ubayda ibn Jarroh dubulg'aning halqalarini o'z tishlari bilan tishlab, kuch bilan tortib chiqardi. Shu qadar kuch bilan tortdiki, natijada o'zi orqasi bilan yiqilib tushdi. Halqalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonoqlariga juda ham qattiq qadalib qolgan edi. Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu taala anhuning old tomondagi bir tishi sinib ketdi. So'ngra u zot radhiyallohu taala anhu ikkinchi halqani ham o'z tishlari bilan tishib zo'rg'a tortib chiqardi va u zot radhiyallohu taala anhuning ikkinchi tishi ham sinib ketdi. Uhud g'azoti paytida Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning atroflaridan odamlar tarqalib ketganda, u zot sallallohu alayhi vasallam yonlarida sobit qadam bo'lgan kishilardan edi. 6-hijriy yilning Zulqoda oyi Hudaybiya sulhi paytida shartnoma tuzilganda, shartnomaning ikki nusxasi tayyor qilingan. Guvohlar sifatida ikkala guruhdan turli oliyjanob kishilar uni imzolashgan. Musulmonlar tomonidan imzo qo'ygan kishilar jumlasidan Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usmon, Hazrat Abdurrahmon ibn Auf, Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas va Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh bo'lganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Ubayda ibn Jarrohni bir necha sariyalarga boshchi qilib jo'natganlar, ya'ni ba'zi janglarga boshchi etib jo'natganlar. Zulqissa nomli sariya, bu sariya 7-hijriy yilning Rabiul oxir oyida jo'natilgan edi. Bu haqda Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib o'z asari Sirati Xotimun Nabiyyinda quyidagicha yozadilar. Rabiul oxir oyida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Muhammad ibn Maslama Ansoriyni Zulqissa tomon yo'lga chiqargan edilar. Bu joy Madinadan 24 mil uzoqlikda joylashgan. O'sha kunlarda u yerda Banu Saliba istiqomat qilar edi. Hazrat Muhammad ibn Maslama va uning 10 nafar sherigi tun payti u yerga yetib bordilar. Qarasalar, dushmanning 100 nafar yigiti jang uchun tayyor bo'lib turibdi. Bu guruh sahobalar sonidan
10 barobar ko'proq edi. Hazrat Muhammad ibn Maslama darhol bu lashkar qarshisida safga tizildi. Agar bu sahobalar jang qilish niyati bilan borganda edi, bunchalik oz miqdorda bormasdilar. Ikkala guruh o'rtasida tun qorong'iligida ko'p o'q otishuvi bo'ldi. Shundan so'ng kofirlar sahobalarning kichik jamoasiga hujum qilishdi. Sahobalar soni juda ham oz bo'lganligi bois birpasda 10 nafar islom ixlosmandlari shahid etildi. Hazrat Muhammad ibn Maslamaning barcha sheriklari shahid bo'ldi. Ammo Muhammad ibn Maslama o'zi tirik qoldi. Zero kofirlar uni boshqalar kabi o'lgan hisoblab qoldirib ketishdi. Dushman uning kiyimlarini yechib olgan edi. Hazrat Muhammad ibn Maslama ham u yerda yiqilib tushgan holda vafot etishi mumkin edi. Biroq tasodifan bir musulmon u yerdan o'tib qoldi. U Hazrat Muhammad ibn Maslamani tanib qolib, uni ko'targan holda Madinaga yetkazib qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ahvoldan xabar topganlaridan so'ng Qurayshiylardan bo'lgan Abu Ubayda ibn Jarrohni intiqom olish uchun Zulqissa tomon yo'lga chiqardilar. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh buyuk sahobalardan sanalar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Banu Salba qabilasidagi kishilar Madina atrofidagi joylarga hujum qilmoqchi ekanliklaridan xabar topgan edilar. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh qo'mondonligida 40 nafar sahobadan iborat guruhni o'sha yoqqa jo'natib, ularga tun bo'yi yo'l bosib, u yerga yetib boringlar deb buyurdilar. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning farmonlariga bo'ysunib, aynan bomdod namozi paytida ularga hujum qildi. Ular to'sidan qilingan hujumdan sarosimaga tushib, biroz kurashgandan so'ng yaqindagi tog'larga qochib bekinib olishdi. Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh o'ljani qo'lga kiritib Madinaga qaytib keldi. Bu hujum qilingan zulmning o'chini olish uchun uyushtirilgan edi. Ikkinchi sariyaning nomi Zoti Salosil edi. Bu sariyaning Zoti Salosil deb nomlanishiga sabab shuki, dushman birgalashib urusha olishi, hech kim u yerdan qochib ketmasligi hamda bir safga tizilib urushish uchun bir-birini zanjirlar bilan bog'lab olgan edilar. Nomlanishiga yana bir sabab sifatida shu narsa ham yozilgan. U yerda bir buloq bo'lib, nomi Salosil edi. Ba'zilar nazdida 8-hijriy yili, ba'zilar nazdida esa 7-hijriy yili Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Banu Quzo kishilari Madinaga hujum qilish uchun reja tuzayotganlari haqida xabar yetgan. U zot sallallohu alayhi vasallam Amr ibn Osni 300 nafar muhojir va ansorlar bilan birga ularni jazolash uchun yo'lga chiqardilar. Ularda 30 ta ot mavjud edi. Bu joy Madinadan 10 kunlik musofa uzoqlikda joylashgan. Hazrat Amr ibn Os Banu Quzo hududlariga yetib borgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga dushman soni ko'proq ekanligi va yana yordam kuchlari jo'natilishi uchun xabar yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundan xabar topishlari bilanoq 200 nafar muhojir va ansorlar guruhini Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh boshchiligida unga yordam berish uchun yo'lga otlantirdilar va shunday ko'rsatma berdilar: ularga borib yordam bering, u bilan nizo chiqarmang, ya'ni qanday qaror chiqarish kerak bo'lsa kelishib qaror chiqaringlar. Bu lashkar Hazrat Amr ibn Osning lashkariga borib qo'shilganda barcha lashkarning qo'mondoni kim bo'lishi savoli tug'ildi. Hazrat Abu Ubayda o'z maqom martabasi jihatidan qo'mondonlikka haqliroq kishi edi. Ammo Hazrat Amr ibn Os barcha lashkarga qo'mondonlik qilish uchun turib olganida Hazrat Abu Ubayda uning qo'mondonligini bag'ri kenglik bilan qabul qildi. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nizo chiqarmanglar deb buyurgan edilar.
Hazrat Abu Ubayda uning qo'mondonligida o'ta jasurlik bilan dushmanga qarshi jang qildi. Hatto dushman mag'lub bo'ldi. Muvaffaqiyatga erishganidan so'ng Hazrat Abu Ubayda Madinaga qaytib kelgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undan barcha ahvolni so'raganlaridan so'ng Alloh taolo Abu Ubaydaga rahim qilsin. Abu Ubaydaga Alloh taolaning marhamatlari bo'lsin. U itoatining yuksak namunasini ko'rsatdi deb marhamat qildilar. So'ngra Siful Bahar sariyasi yuz bergan. Mazkur barcha janglar, ya'ni sariyalarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari ishtirok etmaganlar. Bu sariya 8-hijriy yili dengiz sohili tomon yo'lga chiqqan. U yerda Banu Juhaynaning bir qabilasi o'troqlashgan edi. Bu sariya Jayshul Habat deb ham ataladi. Bunday nomlanishiga bir sabab shunday ko'rsatiladi. Oziq-ovqat yetishmovchiligi bois sahobalar daraxtlarning barglarini yeyishga majbur bo'lganlar. Bu daraxtlar Habat deb nomlanar edi. Habat so'zi barglarni qoqish degan ma'noni ham anglatadi. Bu sariya to'g'risida Sahih Buxoriyda shunday rivoyat qayd etilgan. Hazrat Jabir radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilib shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarni, ya'ni 300 otliqni Abu Ubayda amirligida Quraysh karvonini qo'riqlash uchun yubordilar. Biz dengiz sohilida yarim oy turdik. Bizga shiddatli ochlik yetdi. Hatto biz daraxt barglarini yeyishga ham majbur bo'ldik. Sahobalar ba'zida sariyalarga jang qilish niyati bilan bormas edilar, balki boshqa ba'zi maqsadlar bilan borar edilar. Ba'zida jang qilishga ham to'g'ri kelar edi. Shuning uchun ikkala jihatdan sariya deb ataladi. Qaysi bir yurishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari qatnashmagan bo'lsalar, u sariya deb ataladi. Rivoyatchi deydi, hattoki biz barglarni ham yedik. Shuning uchun bu lashkar Habat lashkari yoki barg lashkari deb nomlanadi. Xullas, dengiz to'lqini ambar nomli ulkan baliqni sohilga turtib chiqardi. Ya'ni dengiz to'lqini bir jonivorni o'lgan holda qirg'oqqa chiqarib tashlagani yoxud u qo'rqlikka chiqib suvsizlikdan tirik qolmagan. Nima bo'lganda ham rivoyatchi deydi, dengiz ulkan baliqni qirg'oqqa chiqarib tashladi. Biz uni yarim oy davomida yeb yurdik. Yog'ini esa jismlarimizga surtdik. Jismlarimiz yaxshi holga keldi. Hazrat Abu Ubayda uning bir qavurg'asini olib tekladi. Otliq bir odam uning tagidan o'tdi. Ichimizdan bir kishi ochlik kuchayganda ikkitadan, uchtadan tuya so'yib turar edi. So'ngra Hazrat Abu Ubayda buni to'xtatib qo'ydilar. Hazrat Amr ibn Dinar rivoyat qilib shunday deydi: Solih ibn Zakwan bizga Qays ibn Saad o'z otasi orqali shunday degan: Men ham o'sha lashkarda edim. Och qolgach Hazrat Abu Ubayda tuyani so'ying deganda men tuyani so'ydim. Yana ochlikka duch kelgach Hazrat Abu Ubayda tuyani so'ying deganda men yana so'ydim. Yana 3-marta ochlikka duch kelgach Abu Ubayda tuyani so'ying deganda men tuyani so'ydim. Qaysi tuyalarga yuklarni ortib borgan bo'lsalar, vaziyat tangligi bois ularni so'yib yeb turdilar. Shundan so'ng Hazrat Abu Ubayda tuya so'yishdan uni man etdi. Yana boshqa bir rivoyat bo'yicha Jabir ibn Abdullah shunday deydi: Jayshul Habat lashkari bilan birga biz hujum qilish uchun chiqdik. Abu Ubayda bizga amir etib tayinlangan edi. Biz qattiq ochlikka duch kelganimizda dengiz bir o'lgan baliqni tashqariga chiqarib qo'ydi. Biz bunday baliqni hech qachon ko'rmagan edik. U juda ham katta baliq edi. U katta kit balig'i bo'lsa kerak. Qanaqa tuzilishi aytib berilayotgan bo'lsa, u kitga o'xshaydi. U ambar deb nomlanar edi. Biz yarim oy davomida uning go'shtini yeb turdik. So'ngra Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu ta'ala anhu uning suyuqlaridan birini olib
teklab bir otliq uning ostidan o'tkazdi. Ibn Jurayh shunday deydi: Abu Zubayr menga, men Jobirdan eshitganman, Hazrat Abu Ubayda yenglar, mayli o'lgan baliq bo'lsa ham yenglar, hech narsa emas deb aytgan. Biz Madinaga qaytib kelgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bo'lib o'tgan voqea, ya'ni o'liq baliqning kelgani va uni yeganimizni aytib berdik. U zot sallallohu alayhi vasallam: Alloh taolo sizlarga taom qilib bergan narsadan yenglar. Alloh taolo sizlarning ahvollaringizni ko'rib uni jo'natgan edi. Sizlar undan yedingizlar, hech narsa emas. Agar go'shtidan ortib qolgan bo'lsa, bizga ham beringlar dedilar. Ulardan bir sahoba Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ham biroz qismini berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham undan yedilar. Hazrat Sayyid Zaynul Abidin Valiyulloh Shoh sahib Siful Bahr sariyasi to'g'risida shunday yozadilar: bu sariya Xabat sariyasi yoki Barg sariyasi deb ham nomlanadi. Bu g'azot ham hech kim bilan jang qilish maqsadi bo'lmagan g'azotlardan biridir. Balki bu g'azotda ishtirok etgan kishilar tijorat karvonini qo'riqlash uchun jo'natilgan edi. Ibn Sa'dga ko'ra, bu lashkarda 300 nafar muhojir va ansorlar qatnashgan. Hazrat Abu Ubayda unga boshchilik qilgan va bu Siful Bahr nomi bilan mashhur bo'lgan. Qulzam dengizi sohilidagi yo'l orqali karvonlar o'tar edi. Qulzam dengizi sohilida qo'riqlash uchun bir post o'rnatilgan edi. Shuning uchun bu g'azot Siful Bahr deb nomlanadi. Bu lashkarni jo'natishdan maqsad shu ediki, qo'riqlash uchun u yerda bir post o'rnatilsin. Nimani qo'riqlash kerak bo'lgan, u keyinroq ma'lum bo'ladi. Sif so'zi sohil degan ma'noni bildiradi. Ibn Sa'd Xavs sariyasi, ya'ni Barg sariyasi nomi bilan buni qisqacha zikr etgan. Xavat so'zi daraxt barglarini bildiradi. Yo'l oziq-ovqatlari tugagandan so'ng mujohidlar barglarni yeyishga majbur bo'lishgan. Ibn Sa'd bu g'azot sanasini 8-hijriy yilning Rajab oyi deb qayd etgan. Bu davr Hudaybiya sulhi davriga to'g'ri keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aql zakovatlaridan foydalangan holda ehtiyotkorlik sifatida mazkur lashkarni Siful Bahr hududiga jo'natgan edilar. Ana shu hududda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir postni o'rnattirdilar, toki Qurayshiylarning Shomdan keladigan karvoni bilan qandaydir to'qnashuv bo'lmasin va Qurayshiylarga shartnomani buzish uchun hech qanday bahona topilmasin. Zero Hudaybiya sulhi bo'lib o'tgan edi. Qurayshiylarga bu yerda boshqa birov hujum qilsa-yu, ular ana musulmonlar bizga hujum qilishdi, shuning uchun Hudaybiya sulhi bekor qilinadi deya bahona topmasanlar. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Quraysh qarvonini qo'riqlash uchun lashkarni u yerga jo'natgan edilar. Ibn Sa'dga ko'ra, bu joy Madinadan 5 kunlik masofa oraligida edi. Bu lashkar jang uchun bormay, aksincha kofirlarni qo'riqlash uchun jo'natilgan edi. Men yuqorida aytib o'tganimdek, tinch tatuvlikni o'rnatish uchun dushmanni ham qo'riqlashga sharoitlar yaratilgan. Zero Hudaybiyada shartnoma tuzilgan edi. Toki kofirlar bu shartnomani buzish uchun hech qanday bahona topa olmasinlar. Nima bo'lganda ham Alloh taolaning taqdiri ham o'z ishini ko'rsatishi kerak edi. Shartnoma kofirlar tomonidan buzib yuborilgan. So'ngra bu ish Makkani fath etish bilan yakunlandi. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu taala anhudan rivoyat qilinadi. Makka fathi kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaga tashrif buyurdilar. Hazrat Zubayrni lashkarning bir qismiga va Hazrat Xolid ibn Validni lashkarning ikkinchi qismiga boshchi etib tayinladilar. Hazrat Abu Ubaydani esa vodining bir qismidagi piyoda lashkarga boshchi etib tayinladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Ubayda ibn Jarrohni Bahraynga u yerning jizyasini olib kelishga yubordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahli Bahrayn bilan sulh tuzgan
va ularga Al-Ala al-Hazrami amir etib tayinlagan edilar. Bas Abu Ubayda Bahrayndan mol bilan qaytdi. Odamlar Abu Ubaydaning kelganini eshitib, Bomdod namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qidilar. U zot sallallohu alayhi vasallam ularga Bomdodni o'qib berganlaridan keyin uyga qaytdilar. Ular u zot sallallohu alayhi vasallamning yo'llaridan chiqdilar. Xullas Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni ko'rganlarida tabassum qilib, demak Abu Ubaydaning biror narsa olib kelganini eshitgansizlar dedilar. Ular shundoq ey Allohning rasuli deyishdi. U zot sallallohu alayhi vasallam suyunchilik sizni masrur qiladigan narsadan umidvor bo'laveringlar. Allohga qasamki, men sizlarning faqirligingizdan qo'rqmayman. Lekin sizlardan oldingilarga mol dunyo ko'paygandek ko'payib, ular uni tashlaganidek tashlab ketishingizdan va ularni halok qilganidek sizlarni ham halok qilishidan qo'rqaman deya marhamat qildilar. Ya'ni sizlar dunyo ishlariga berilganingizdan so'ng albatta sizlarga dunyo osoyishtaligi muhayyo etiladi. Ammo sizlar ochko'zlikka berilasizlar, u esa sizlarni halok etib qo'yadi. Men ana shu narsadan sizlar borangizda qo'rqaman. Sizlarning och qolishingizdan qo'rqmayman. Qo'rqadigan joyim shuki, sizlar dunyoga berilib, ochko'zlik qilib, o'zlaringizni halok qilib qo'ymanglar. Demak, bu ogohlantirishni bizdan har birimiz ko'z oldiga qo'yishi kerak. Buni ko'z oldiga qo'ymay, unga ko'proq e'tibor bermay, musulmonlarning aksariyati kimlarda mol davlat ko'proq bo'lsa, ular jumlasidan bizning rahbarlarimiz ham bor. Ular ochko'zlik bo'yicha peshqadamdirlar. Ularning dunyoga nisbatan ochko'zligi haddan oshib ketgandir. Ular Alloh taolaning nomini tilga olishadi-da, lekin dunyoviy mol-mulk va dabdabasini ustunroq qo'yishadi. Demak, biz shu jihatdan o'z ahvollarimizni tekshirib turishimiz kerak. Bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga muvofiq mol davlat albatta beriladi. Ammo ushbu mol davlat sabab o'z dinimizni unutmasligimiz kerak. 10-hijriy yili vidolashuv hajji paytida Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu ta'ala anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga haj qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan so'ng sahobalar o'zaro qabr lahadli bo'lishi kerakmi yoki lahadsiz bo'lishi kerakligi to'g'risida bahoslashdilar. Chunonchi Hazrat Abbos radhiyallohu ta'ala anhu, Hazrat Abu Talha va Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh tomon kishilarni jo'natdilar. Yana shunday qaror qilindiki, ulardan qaysi biri eng birinchi bo'lib kelsa, u qanaqa xabar tayyorlash kerakligi to'g'risida qaror qilsa, shunga muvofiq xabar tayyorlanadi. Chunonchi Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh makkaliklarga o'xshab lahadsiz xabar tayyorlar edi. Hazrat Abu Talha madinaliklar usuliga muvofiq lahadli xabar tayyorlar edi. Chunonchi Hazrat Abu Talha tomoniga jo'natilgan kishiga Hazrat Abu Talha uchrab qoldi. Hazrat Abu Ubayda tomoniga jo'natilgan kishiga Hazrat Abu Ubayda topilmadi. Chunonchi Hazrat Abu Talha kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning lahadli xabarlarini tayyorladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin xilofat uchun ansorlar va muhojirlar o'rtasida ixtilof yuz bergan. Bu haqda Sahih Buxoriyda rivoyat qayd etilgan. Uni men oldin ham bir sahoba zikrida aytib berganman. Biroq Hazrat Abu Ubayda zikrida ham aytib o'tsin, maqsadiga muvofiq bo'ladi. Ansorlar Bani Soidaning uyida Hazrat Sa'd ibn Ubada yonida to'planishib, bittasi bizdan, bittasi sizlardan amir bo'lsin dedilar. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar ibn Xattob, Hazrat Abu Ubayda ibn al-Jarroh uning oldiga bordilar. Hazrat Umar gapirmoqchi bo'lganda Hazrat Abu Bakr u zotni to'xtatib qo'ydilar. Hazrat Umar deydilar: "Men gapirish uchun o'zimga yoqqan nutqni tayyorlagan edim. Hazrat Abu Bakr o'shanday gapira olmaydi deb tashvishlanar edim." Shundan so'ng Hazrat Abu Bakr nutq qildilar. Bu nutq shunday mukammal ediki, barcha kishilarning nutqlaridan kuchliroq edi.
u zot o'z nutqlarida biz amirmiz, sizlar esa vazirsizlar deb ham aytganlar. Xubob ibn Munzir buni eshitgach, aslo hech ham bunday emas. Xudoga qasamki, biz bunday qilmaymiz. Bir amir bizdan, ya'ni ansorlardan va bir amir sizlardan, ya'ni Qurayshdan bo'ladi dedi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu javoban dedilar: "Yo'q, biz amirmiz, sizlar vazirsizlar. Zero Quraysh nasl nasab jihatidan barcha arablardan afzalroqdirlar. Ular nasl nasab jihatidan qadimiy arablardir. Shuning uchun Umar yoki Abu Ubaydaga bayat qilib olinglar." Hazrat Umar dedilar: "Yo'q, biz sizga bayat qilamiz. Zero siz sardorimizsiz, bizdan yaxshiroqdirsiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bizdan ko'ra eng sevimliroqsiz." Bu gaplarni aytgach, Hazrat Umar Hazrat Abu Bakrning qo'llarini ushlab, u zotga bayat qildilar va boshqa kishilar ham bayat qildilar. Shu payt barcha bayat qilib olishdi. Qisqasi, Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhuning nazarlarida Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu taala anhuning maqom martabasi ana shunday ediki, u zot radhiyallohu taala anhu Abu Ubaydaning nomini xilofat uchun tavsiya etganlar. Yuqorida zikr etilganidek, Hazrat Umar ham agar Abu Ubayda tirik bo'lganida men uni xalifa qilar edim deb marhamat qilganlar. Zero u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummatlarining aminidir. Xilofat to'g'risida bahs munozara yuritilganda Hazrat Abu Ubayda ansorlarga qarab: "Ey ansor guruhi, sizlar eng birinchi bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yordam bergansizlar. Endi sizlar eng birinchi ixtilof chiqaruvchi ham bo'lmanglar." Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu xalifa bo'lganlaridan so'ng Baytul Mol ishini Abu Ubaydaga topshirdilar. 13-hijriy yili Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu Hazrat Abu Ubaydani lashkarga amir etib Shom tomoniga jo'natdilar. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu xalifa bo'lganlaridan so'ng Hazrat Xolid ibn Validni lashkar qo'mondonligidan bo'shatib, Hazrat Abu Ubaydani qo'mondon etib tayinladilar. Shom fathi to'g'risida rivoyatlarda qayd etilishicha, 13-hijriy yili Rimliklarga bir necha tomonlardan lashkarlar bilan yurishlar qilindi. Bir lashkarga Hazrat Yazid ibn Abu Sufyon qo'mondon edi. Abu Sufyonning bir o'g'lining nomi Yazid edi. U oldinroq vafot etdi. U kishi mashriq tomonidan Iordaniyaga hujum qildi. Ikkinchi guruhga Hazrat Sharahbil ibn Hasana boshchilik qildi. U Balqo tomonidan yurish qildi. Uchinchi guruhning qo'mondoni Amr ibn Os bo'lgan. U Falastin tomonidan Shomga kirdi. To'rtinchi guruhning qo'mondoni Abu Ubayda ibn Jarroh bo'lgan. U Hims tomonidan olg'aladi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu bu lashkarlarning barchasi bir joyga to'planganlarida uning amiri Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh bo'ladi deb marhamat qilgan edilar. Har bir lashkar 4000 askardan iborat edi. Biroq Hazrat Abu Ubaydaning lashkari 8000 askardan iborat edi. Lashkarlar yo'lga chiqish arafasida Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhu lashkar qo'mondonlariga: "Qaranglar, o'zlaringizni ham qiynamanglar, sheriklaringizni ham qiynamanglar. O'z qavmingizga va sheriklaringizga norozilikni izhor etmanglar. Ulardan maslahat olinglar, adolat bilan ish tutinglar, zulm qilmanglar. Zero zolim hech qachon muvaffaqiyatga erishmaydi. Sizlar dushman bilan to'qnashganlaringizda orqaga o'girib ketmanglar." Alloh taolo Qur'oni Karimdagi Anfal surasining 17-oyatida shunday deydi: "Kimda kim o'sha kuni orqasini o'girsa, unga Alloh taolaning g'azabi bo'ladi va uning turar joyi jahannam bo'ladi. Biroq urush uchun o'z o'rnini almashtiradigan va sheriklari bilan aloqa o'rnatmoqchi bo'lgan kishi bundan mustasnodir. Agar sizlar dushman ustidan g'alaba qozonsangizlar, hech bir keksani va ayolni o'ldirmanglar, hech bir hayvonni o'ldirmanglar, ahd buzarlik qilmanglar, shartnomani tuzgandan so'ng uni hech buzmanglar" dedilar. Hazrat Abu Ubayda eng birinchi bo'lib Shomning
Muob nomli shahrini fath etdi. Mazkur shahar aholisi jizya to'lash sharti bilan sulh tuzdi. Shundan so'ng u zot radhiyallohu ta'ala anhu Jobiyaga yuzlandi. U yerga yetib borib qarasa, Rumliklarning katta bir lashkari kurashish uchun hozirlangan edi. Shunda Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu huzurlariga yordam uchun iltimos qildi. Hazrat Abu Bakr Iroqqa yurish qilayotgan Hazrat Xolid ibn Validga siz yarim lashkarni Hazrat Musanna ibn Haris boshchiligida qoldirib, o'zingiz Abu Ubaydaga yordam berish uchun yetib boring deb buyurilgan maktub yozdilar. Hazrat Abu Bakr Hazrat Ubayda radhiyallohu ta'ala anhuga men Xolidni amir etib tayinlaganman. Men yaxshi bilamanki, siz unga ko'ra yaxshi va afzalroqsiz deb maktub yozib yubordilar. Maktubning to'liq matni quyidagicha: Alloh taolaning bandasi Atiq ibn Abu Quhofaning maktubi Abu Ubayda ibn Jarrohning nomiga. Atiq Hazrat Abu Bakrning asl ismlaridir. Abu Quhofa u zot otalarining ismlaridir. Sizga Alloh taolaning salomi bo'lsin. Men Shomdagi lashkar qo'mondonligini Xolidga topshirganman. Siz unga qarshilik qilmang. Siz faqat eshitasiz va itoat etasiz. Men sizni uning ustidan vali etib tayinlaganman. Men bilamanki, siz undan afzalroqsiz. Lekin mening fikrimcha, unda harbiy salohiyatlar sizga nisbatan ko'proqdir. Alloh taolo meni va sizni to'g'ri yo'lga boshlab tursin. Hazrat Xolid ibn Valid Iroqning Hiro shahridan Hazrat Abu Ubaydaga shunday bir maktub yozdi: Alloh taolaning sizga salomi bo'lsin. Hazrat Abu Bakr menga Shom tomoniga chiqishni buyurganlar va lashkar qo'mondonligini menga topshirganlar. Xudoga qasamki, men buni hech qachon talab etmaganman va buni hech xohlamaganman. Siz oldingi maqom martabada bo'lasiz. Biz sizga nafarmonlik qilmaymiz va na sizni ko'zdan chetda qoldirib biror qaror chiqaramiz. Siz musulmonlarning sardorisiz. Biz sizning afzalligingizni inkor etmaymiz. Biz sizdan maslahat olishdan ma'suvo emasmiz. Qaranglar, bu mo'minona yo'l yo'riqdir. Ikkala tomonidan qandoq qoqsarlik va itoat izhor etilmoqda. Ajnadayn jangi 13-hijriy yili Jamoadiyul avval oyida bo'lib o'tgan. Ajnadayn Falastin yaqinidagi bir shahardir. Bu yerda 100 ming Rum askarlari bilan musulmonlar to'qnashgan. Rivoyatlarda qayd etilishicha, Ajnadayn lashkarining qo'mondoni Rum qaysari Heroqlning birodari Teodor edi. Musulmonlarning 35 mingga yaqin lashkari 100 ming sondan iborat lashkarga shikast yetkazib, Ajnadaynni fath qilib oldi. Ajnadayn fath etilgandan so'ng musulmonlar dushmanni qurshab oldi. Buning tafsilotlari quyidagicha: Shom poytaxti Damashq u dunyoning eng qadimiy shaharlaridan biridir. Musulmonlar uni 14-hijriy yili qamal qildi. Bu qamal 6 oy davom etdi. Musulmonlarga qarshi bo'lgan guruh o'zlarining qal'alariga kirib, darvozalarini yopib oldi. Ular o'z hududlarida bo'lgani bois qal'alariga kirib olishdi. Shuning uchun musulmonlarning beshala qo'mondoni o'z askarlari bilan bu shaharni qamal qilib olishdi. Hazrat Abu Ubayda o'z lashkari bilan sharqiy darvozada edi. Hazrat Xolid ibn Valid g'arbiy darvozada edi. Qolgan uchala qo'mondon to'ralar darvozalarga tayinlangan edi. Rumliklar gohi-gohida tashqariga chiqib jang qilar edilar. Ammo yana qal'aga kirib darvozalarini yopib olardilar. Ular Rum qaysari bizga ko'mak jo'natadi deb umid qilayotgan edilar. Ammo islomiy lashkarning tirishqoqligi ularning umidlarini ko'zga chiqardi. Bir kuni shaharda qandaydir bayram o'tkazilayotgan edi. Shahar atrofidagi qo'riqchilar ham bu bayram tantanalari tufayli qo'riqchilikdan g'aflatda qoldilar. Shunda Hazrat Xolid ibn Valid o'zining sheriklari bilan shaharning devoridan sakrab, shahar ichiga kirib, darvozasini ochib yubordi. Shunday qilib, ularning lashkari shaharga kirib oldi. Bu ahvolni ko'rib,
shahar aholisi ikkinchi tomonda bo'lgan Hazrat Abu Ubayda bilan sulh tuzib oldi. Biroq Hazrat Xolidga bu haqida xabar yetmagan edi. U muttasil jang qilib turdi. Odamlar Hazrat Abu Ubayda oldiga borib, "Siz bizni Xoliddan qutqaring" deb iltimos qilishdi. Ikkala qo'mondon shaharning o'rtasiga kelib, bir-biri bilan yuzma-yuz bo'ldilar. Ya'ni Hazrat Xolid va Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh shahar o'rtasida uchrashdilar va shahar aholisi bilan sulh tuzdilar. Zero Hazrat Abu Ubayda shartnoma tuzib bo'lgan edi. Fihl yurishi Fihl Sham mamlakatidagi bir shahardir. Damashqni fath etgandan so'ng musulmonlar ildimlab borganlarida rumliklar Bison nomli joyda to'planib musulmonlarga hujum qilishga tayyorgarlik ko'rishayotgani ma'lum bo'ldi. Musulmonlar ular qarshisida Fihl nomli joyda chodirlarini o'rnatdilar. Rumliklar lashkarining qo'mondoni sulh tuzish uchun o'z elchisini Hazrat Abu Ubayda tomoniga jo'natdi. Elchi islomiy lashkarga yetib borib qarasa, u yerda yuqori lavozimli askarlar ham, quyi darajadagi askarlar ham birgalashib o'tirishibdi. Ular o'rtasida hech qanday farq ko'rinmas edi. Oxir oqibat u kishi majbur bo'lib ulardan "Sizlarning qo'mondoningiz kim?" deb so'raganda, odamlar bir o'ta sodda kishi tomon ishora qildilar. U yerda o'tirgan edi. Elchi unga yaqinlashib, "Siz bularga qo'mondonmisiz?" deb so'radi. Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu ta'ala anhu, "Ha, men qo'mondonman" deb javob qaytardi. Elchi shunday dedi: "Siz o'z lashkaringizni bu yerdan qaytarib olib ketsangiz, evaziga sizlarning har bir askaringizga 200 dan tilla chaqa beriladi. Askar boshchalariga 1000 dinordan beriladi. Sizlarning xalifangizga 2000 dinor beriladi." Hazrat Abu Ubayda uni inkor etib shunday dedi: "Biz bu yerga mol davlatni maqsad qilib kelmaganmiz. Biz Alloh taolaning kalimalarini yuksaltirish uchun kelganmiz." Elchi ularni qo'rqitib, po'pisa qilib, u yerdan qaytib ketdi. Hazrat Abu Ubayda elchining ahvolini ko'rib, lashkarga tayyorgarlik ko'rishni buyurdi. Keyingi kuni ikkala guruh o'rtasida jang bo'ldi. Hazrat Abu Ubayda radhiyallohu ta'ala anhuning o'zi lashkar o'rtasida turgan edi. Judayam hikmat bilan o'z lashkarlari bilan jangni olib borayotgan edi. Hattoki musulmonlar oz sonli bo'lishlariga qaramay, rimliklarga shikast yetkazdi. Natija shunday yakunlandiki, Iordaniyaning barcha hududlari musulmonlar qo'l ostiga o'tdi. Hims fathi Fihlni fath etgandan so'ng Hazrat Abu Ubayda Hims tomoniga yurish qildi. Shomning mashhur shahri bo'lib, jangu jadal va siyosiy jihatdan katta ahamiyatni kasb etadi. Yo'lda Livanning qadimiy va mashhur shahri Balabak joylashgan. Bu shahar Damashqdan 3 kunlik uzoqlikdagi masofada joylashgan. Bu shahar eski davrda butlarga sig'inuvchilarning katta bir markazi edi. Hazrat Abu Ubayda o'sha shahardan o'tganida aholisi Hazrat Abu Ubaydaga qarshi kurashish o'rniga sulhga rozi bo'ldilar. Jizya berish sharti bilan ularning arizasi qabul qilindi. Shundan so'ng Hazrat Abu Ubayda hech qanday jang qilmadi. Ular jizya berishga tayyor bo'ldilar va ularga o'z dinida qolishga ruxsat berildi. So'ngra Hazrat Abu Ubayda Hims tomoniga yuzlanib, uni qamal qildi. Hazrat Xolid ibn Valid ham u bilan birga edi. Shahar aholisi Qaysirdan ko'mak uchun qo'shin so'ragan edi. Ana shu umidga asoslanib, ular kurashish uchun hozir bo'ldilar. Biroq yordam kelishidan umidsizlanib, ular o'z qurollarini tashlab taslim bo'ldilar va sulh tuzish uchun yolvordilar. Ularning bu iltimoslari inobatga olindi. Sulh tuzilishi natijasida ularning joni va mol-mulklariga omonlik berildi. Ularning ibodatxonalari hamda uylari muhofaza qilindi. Kimlar o'z dinida qoyim bo'lib turgan bo'lishsa, ular jizya to'lashlariga to'g'ri keldi. Ya'ni kimlar o'z dinida qoyim bo'lib turgan bo'lsalar, ular jizya va boshqa soliqlarni to'lashga to'g'ri keldi. Lazqiya fathi. Shundan so'ng islomiy lashkar Shomning Lazqiya shahri tomon yo'l oldi. Bu shahar dengiz sohiliga joylashgan. U Hims atrofidagi shaharlardan sanaladi. Xullas,
islomiy lashkar uni qamal qildi. Mudofaa jihatidan Lazqiya o'ta mustahkam edi. Shahar aholisida oziq-ovqat zaxirasi juda katta miqdorda mavjud bo'lib, ular bu qamalni inobatga olmadilar. Hazrat Abu Ubayda uni fath etish uchun bir yangi hiyla tadbirni o'ylab topdi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu bir kechasi jang maydonida xandaqlar qazdirib, uni o't-o'lanlar bilan yoptirib qo'ydi. Ertalab qamalni tugatib, Hims tomoniga yo'l oldi. U kishi tashqi ko'rinishda o'zini qaytib ketayotgan, go'yo qamalni to'xtatgan kabi qilib ko'rsatdi. Shahar aholisi hamda shaharda mavjud bo'lgan askarlar qamal bekor qilinganini ko'rib quvondilar va xotirjam holda shahar darvozalarini ochib yubordilar. Ikkinchi tomondan Hazrat Abu Ubayda to'nning bir qismida yana o'z lashkari bilan qaytib keldi. To'n payti qaytib kelib, mazkur xandaqlarda pistarmada saqlandilar. Ya'ni qazib olgan xandaqlarga yashirinib olishdi. Ertalab shahar darvozalari ochilganda u zot to'sadan hujum qilib, shahar ichiga kirib ketdi va uni fath etdi. Hazrat Abu Ubaydaning qolgan zikrini Xudo xolasa kelgusida aytib beraman, u hali davom etadi. Shu kunlarda Pokistondagi Ahmadiylar uchun ham ko'proq duo qilinglar. Alloh taolo ularni mullalar va davlat arboblari yomonligidan saqlab tursin. U yerda qarshiliklar yana avjiga chiqqan. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar adolat tarozisiga solmay, uni umuman yer bilan yakson qilmoqdalar. Ya'ni adolatni inobatga olmay havoga uchirmoqdalar. Mulla nima desa, o'shani qilmoqdalar. Ehtimol o'z jonlarini saqlash uchun shunday qilmoqdalar yoki o'zlariga siyosiy jihatdan barqarorlik ato etilsin deya shunday qilmoqdalar. Biroq bular unutmoqdalar. Doimo esda tutsinlar. Ana shu narsa ularning halokati sababchisi bo'ladi. Biz esa oldin ham azob uqubatlarga duch kelganmiz va bu azob uqubatlardan o'tib ketganmiz. Endi ham Xudo xolasa Alloh taolaning yordami bilan bu azob uqubatlardan o'tib ketamiz. Ammo agar ular o'z xatti harakatlaridan qaytmasalar, albatta ularning halokatga uchrashi turgan gap. Demak, Ahmadiylar shu kunlarda ko'p duo qilsinlar. Alloh taolo bu qiyinchiliklarni uzoqlashtirsin. Alloh taolo bilan bo'lgan o'z aloqalarini mustahkamlasinlar. Ayniqsa Pokistonda istiqomat qilayotgan Ahmadiylar, xorijda yashaydigan pokistonlik Ahmadiylar ham toki Alloh taolaning yordami va qo'llab-quvvatlovi tezroq kelsin va u yerda istiqomat qiluvchi Ahmadiylar bu qiyinchiliklardan qutulsinlar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.